From zero to hero. O'zbek tilida tarjima qiladigan bo'lsak, ko'rmaganini ko'rgani qursin. Ingliz tilini bilmaganimda bu ijodkorlar bilan Harry Potter bilan Enrique Iglesias, Antonio Banderas, Hillary Clinton, Kit Harington ular bilan qayerda o'zbek tilida gaplashmagan bo'lar mana. Aynan shu haqda so'ramoqchi edim. Kechirasiz, hayot shuna qiziqarli ekan va shuncha insonlarni tanir ekansiz. Balkim kitob yozasiz degan nima aytdim? Kitob yozsam kim uni oladi desam, men olaman. Va mashinaga o'tirib ketayotgan paytda yana bir qiz yugurib keldi-da, u ulgurmay qoldi Enrique Iglesias bilan rasmga tushishga. U shundoqina o'tirdi-da, o'sha turgan joyida yig'lashni boshladi. Buyuklik oddiylikda. Buni hali Konfutsiy aytgan edi 2000 yil oldin. Hillary Clintonni 7 soat kutganman. Ular bilan suhbatlashish uchun Harry Potterni 16 soat kutganman. Enrique Iglesiasni 5 soat. Antonio Banderasni 9 soat kutganman. Amerikada yashayotgan paytimda vatanimni sog'inaman. Lekin ovqatlardan deyarli sog'inmayman. Chunki konkurentsiya juda ham katta va restoranlar nihoyatda ko'p. Yana bitta qiziq savol beraman. Narx qancha bo'ladi? Bu esa davlat siri. Qadrli muxlislar, Oydin hayot live dasturi davom etadi va bizning navbatdagi mehmonimiz jurnalist, bloger, aktyor, huquqshunos, ko'p sohaning egasi, jahongashta inson Otabek Mahkamov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Avvalo sizni yangi nashrdan chiqqan kitob bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Albatta o'zimizni ham tabriklasak bo'ladi, chunki unda albatta biz uchun kerakli bo'lgan tavsiyalar, so'zlar bor. Menda bir savol, kitob nomi nega yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv deb nomlangan? Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv. Savol uchun katta rahmat va barchaga yana bir bor assalomu alaykum. Demak, oxirgi 18 yil davomida 52 ta davlatda men o'ta qiziqarli, ekstraordinar va nafaqatgina mashhur, balkim o'z kasbini haqiqiy ekspertlarini uchratgandim. To aktyorlardan boshlab sportchilargacha. Va o'shalar bilan tanishgan paytimda, har biri bilan suhbat qurgan paytimda biror narsani o'rganishga harakat qilardim. Afsuski, ba'zida shunaqa bo'lgan, dunyo tanigan yulduz bilan tanishganingizda hafsalam ham pir bo'lgan, shunaqa ham bo'lgan, lekin bu narsani ham o'rganganman. Ya'ni qanaqa bo'lmaslik kerakligini ham o'rganganman. Nima uchun yuksaklik sari? Chunki yuksaklik bu shunaqa jarayonki, uni oxiri yo'q. Hech kim uchun. Shuning uchun biz hamisha o'sha yuksaklikka intilamiz hayotimiz davomida va o'sha yuksaklik sari o'sha intilishimizni hech qachon to'xtatib qo'ymaslik kerak. Agarda birortamiz qachondir, mana endi zo'rman-ku, endi hech narsa qilmasam ham bo'lmaydi-ku desa, ayniqsa ijodkor. Demak, u o'sha kuniyoq, demak, ijodiy murdaga aylanib qolishi mumkin. Shuning uchun aynan shu 100 ta insonlarni men qahramon sifatida o'z kitobimga joyladim va ular bilan bo'lgan uchrashuvlarni va ayniqsa ular bilan o'sha bo'lgan suhbatlar va hayotiy saboqlarni ushbu kitobda taqdim etishga harakat qildim. Yaxshi. Otabek aka, umuman olganda mana shu kitob yozishga nima sabab bo'ldi? Nima turtki bo'ldi? Yozmasangiz ham bo'lardi, shunday yursangiz ham bo'lardi. Pandemiya, koronavirus. Pandemiya? Ha, chunki koronavirus shundoqina boshlanganda, pandemiya boshlanganda men tarixda o'rganib chiqdim va 16-asrdan boshlab har 100 yilda shunday pandemiyalar bor ekan. 16-asrda bu chuma bo'lgan, 17-asrda bu demak, adashmasam, xolera bo'lgan, 18-asrda tuberkulyoz, 19-asrda poliomiyelit, 20-asrda ispan grippi, 21-asrda koronavirus va har bir pandemiyaga o'rtacha 3 yil vaqt ketar ekan ushbu pandemiya endemiyaga aylanishi uchun, ya'ni mahalliy kasalga. Men o'yladim, 3 yil vaqt bor ekan, demak uyda o'tirib qolishim mumkin. Buni bu vaqtdan unumli foydalangan holda ushbu kitobni yozishni boshladim va tugatdim. Va hozir mavzu yuzasidan bir savol berib qo'yamiz, yana qaytamiz bu kitob mavzusiga. Hozir Amerika Qo'shma Shtatlarida koronavirus bilan bog'liq holat qanday? Chunki siz o'sha yerda yashab turibsiz-da. Bir haftacha bo'ldi bizga keldingiz, Toshkentga keldingiz. Yo'qda holat qanaqa? Qisqacha. Vaziyat yaxshilanmoqda, Xudoga shukr, chunki yarimdan ko'p aholi vaksina olib bo'lgan va hozirda, demak, biz bu, demak, koronavirusga o'rganib ham qoldik. Shuning uchun har qanday o'sha maska deymizmi yoki ijtimoiy, demak, distansiya ham o'sharni saqlashga harakat qilib kelmoqdamiz. Shuning uchun vaziyat Xudoga shukr yaxshilanmoqda. Yaxshi. Yaxshi bo'lsin. Va Otabek aka, endi siz bilan efir oldi suhbat qurganimizda, Oxirjon kitobim tayyor bo'lmay qoldi deganingiz
elektron variantida biz tomoshabinlarga suratlarini adashmasam namoyish etyapmiz. Hozir yana tayyor, ha, kitob tayyor, faqat nashrdan xudo xolasa bugun 1 soatdan keyin chiqish kerak. Mana bugun. Bugun 1 soatdan keyin. 11larda. Ha. Shu 11larda chiqadi. Uyga holatni bo'sag'asda turibmiz, ya'ni. Eng birinchi teleprezentatsiya mana eng sevimli O'zbekiston kanalimda. Ya'ni Oydin hayot ko'rsatuvida bo'layotganimda men bog'oyatdan xursandman, chunki bu yerda Nargiz opa, Gulnoz opa, Oxinjon, Gulruh hammani shunchalik hurmat qilamanki, sizlar nafaqatgina ijodkor, men sizlar men uchun oila a'zoyim sizlar. Eng birinchi ko'rsatuvlarimdan biri aynan shu yerga kelganman va o'sha paytda Gulnoz opa bilan tanishib, haligacha shunaqa bir qadrdon insonmiz. Xudo xolisa ushbu kitobni eng birinchi egzemplarlarini sizlarga sovg'a qilishga harakat qilaman. Kitob 3 tilda yozilgan. Ona tilimiz o'zbek tilida, albatta rus tilida, u tilni ham bilish kerak va ingliz tilida. Chunki agar ingliz tilini bilmaganimda bu ijodkorlar bilan Harry Potter bilan Enrique Iglesias, Antonio Banderas, Hillary Clinton, Kit Harington ular bilan qayerda o'zbek tilida gaplashmagan bo'lar mana. Aynan, haqda so'ramoqchi edim. O'sha 100 ta uchrashuvdagi eng bir diqqatga sazovor suhbatlar kimlar bilan o'tdi demoqchi edim. Qaysi deyarli hammasi, lekin eng asosiysi bu o'sha Harry Potter kinosida bosh rolni ijro etgan Daniel Radcliffe va o'sha kitobga asosiy g'oya bergan inson ham aynan shu inson. Chunki ular bilan uchrashib gaplashgan paytimizda ular aytganki, kechirasiz, hayot shuna qiziqarli ekan va shuncha insonlarni tanirkansiz. Balkim kitob yozasiz deganda men aytdim, kitob yozsam kim uni oladi desam, men olaman. Deganlardan keyin esdan chiqarib men kitob yozgandan keyin dedim, xudo xolisa birinchi egzemplarini sotib oladi degan umiddaman. Oo, juda ham yaxshi. Otabek aka, endi yana bir narsa, o'sha ko'proq chet el insonlarni, mashhur insonlarni aytyapsiz. O'zimizda ham bor. Albatta, albatta. Demak, kitob 16 ta bobdan iborat, davlat va jamoat arboblaridan boshlab to aktyorlargacha va har bir bobda o'rtacha 10 tadan qahramon bor. O'sha 10 ta qahramonning ichida 2 ta 3 tasi bizni o'zbekistonlik vatandoshlar. Agarda qo'shiqchilar bo'ladigan bo'lsa, bu nafaqatgina Enrique Iglesias, balkim yonida Farruh Zokirov va Tohir Sodiqov bor. Agarda aktyorlar bo'ladigan bo'lsa, bu nafaqatgina o'sha Harry Potterda rol ijro etgan Daniel Radcliffe, balkim Yodgor Sa'diyev va Erkin Komilovlar. Agarda oshpazlar bo'ladigan bo'lsa, butun dunyoning eng mashhur oshpazi Gordon Ramsay va Nusret Gökçe bo'ladigan bo'lsa, albatta ichida Bahriddin Chustiy ham bor. Shuning uchun har bir bobda albatta bizni eng, bilasizmi, men qaysi prinsip bo'yicha qahramon tanlaganman biz O'zbekiston ijodkorlardan. O'zbekiston nomini yaxshilik nuqtai nazaridan butun dunyoga olib chiqayotgan insonlar. Aynan o'shalardan inobat. O'sha prinsipdan kelib chiqqan holda men o'z qahramonlarimni tanladim. Juda yaxshi. Va hozir Telegram kanalimizga savollar kelyapti. Otabek Mahkamovning hayotdagi shiorlari qanaqa? Tomoshabinlar uchun bu qiziq. Asosiy shiorim bu rus shoirasi Marina Svitayevani aytib o'tgan gaplari. Rus tilida bu uspex eto uspech. O'zbek tilida tarjimasi ulgurmoq bu muvaffaqiyat. Mana shu mening eng asosiy shiorlarimdan biri. Eng asosiy shior. Va mana shu kitobdagi qahramonlarning bilan bo'lgan suhbatlar, uchrashuvlar baribir meni qiziqtirib qo'yapti. Chunki hali kitob chiqmasidan oldin, kitob chiqqandan keyin albatta uni bajondil o'qib chiqamiz. Lekin mana shu suhbatlarda, uchrashuvlardan sizning hayotingizda o'zgacha iz qoldirgan qaysi bo'ldi? Bilasizmi, eng unutilmaslardan biri bu Enrique Iglesias bilan bo'lgan uchrashuv. Toshkent kelgan paytlarida juda bir ko'p inson ular bilan tanishmoqchi bo'lib, rasm uchmoqchi bo'ldi. Hammasi bilan tushib rasmga shundoqini, demak, hammasini rozi qildi-da, samolyoti uchib ketish kerak edi, chunki muddatdan oldin kelib qolgan edi va mashinaga o'tirib ketayotgan paytda yana bir qiz yugurib keldi-da, u ulgurmay qoldi Enrique Iglesias bilan rasmga tushishga. U shundoqini o'tirdi-da, o'sha turgan joyida yig'lashni boshladi. Mashina bir 20-30 metr ketib qolib, nimagadir to'xtab, yana orqaga keldi-da, Enrique Iglesias shunda chiqdi, telefoning qani dedi. Shuni telefonni oldi, birga selfie tushgandan keyin boshqa yig'lamaysanmi dedi. Yo'q, xayr dedi. Qoyil. Qoyil qolish. Buyuklik oddiylikda. Buni hali Konfutsiy aytgan edi 2000 yil oldin. Otabek aka, yana bir narsada, mana shu siz 100 ta mashhur insonlar bilan uchrashdingiz. Kasbim taqozosi bilan aytishim mumkinki, bu oson ish emas. Ularni vaqtini bilish, ularni rozi qilish bu suhbatga. Mana Hillary Clinton ham bor deyapsiz ichida. Ha, saylov oldidan bayas ko'rishganmiz. Ha, bunga qanday qilib uddaladingiz yoki qanday yo'l tutdingiz ular bilan bog'lanishda? Bitta so'z bilan javob beradigan bo'lsa, sabr. Hillary Clintonni 7 soat kutganman ular bilan suhbatlashish uchun. Harry Potterni 16 soat kutganman. Enrique Iglesiasni 5 soat. Antonio Banderasni 9 soat kutganman.
kutish, o'sha demak sabr, o'sha ko'rishgan paytda nafaqatgina o'sha assalomu alaykum rasmi tushib olmaylimi, shunaqa suhbat qurishga harakat qilamanki, narsa uchun biz psixologiyada o'qiganmiz, uni qiziqtirib qo'yishimiz kerak. Kieran Hines bilan ko'rishgan paytimizda, "Men siz O'zbekistonli kasbdoshingizman" deganda, "Yo'q, O'zbekiston, men siz hayotimda eng birinchi O'zbekistonli insonsiz" deganlar, shundan keyin "Ustad, O'zbekistonda kino shkola bo'yicha qanaqa maktabdan foydalanasiz?" "O' Stanislavskiy" deb suhbat. Demak, eng asosiysi har qanday inson bilan tanishgan paytingizda shunaqa bir unga bir tuyg'u berishingiz kerakki, u odam siz bilan qiziqib qolishi kerak. Unga ham qiziq bo'lish kerak, chunki sizga qiziq Enrique Iglesias bilan tanishish, a unga qiziq bo'larmikan? Albatta, mana shu jihatdan olishga olib qaraganda va ana shu mashhur insonlarni siz aytyapsiz, 7 soat, 16 soat kutganman deyapsiz. Lekin bir narsaga sal nima deydi, aytib o'tishim kerak bo'lgan joyi shundaki, ularni o'sha kamtarligida, ya'ni o'sha suhbatga rozi bo'lishni o'zi ham katta gap. Va bu ko'pchilik mashhur bo'layotganlar uchun bir qandaydir ibrat bo'lsa arzigulik holat. Ha, yulduzlik kasalligi bo'yicha men albatta kitobimda ham yozib o'tganman. Bu Jonathan Rhys-Meyers degan aktyor bilan ko'rishganman. Agarda tomoshabinlarimiz Tudor degan serialni ko'rishgan bo'lsa, bosh qahramon aynan shu inson, dunyoning eng mashhur aktyorlaridan biri va u bilan aynan shu mashhurlik kasalligi haqida gaplashganmiz, o'sha yulduzlik kasalligi haqida. U shunday degan, yulduzlik kasalligi hamma ijodkorlarda ham bo'lavermaydi. Nimadan bo'ladi? Bu ingliz tilida bir maqol bor, from zero to hero. O'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, ko'rmaganini ko'rgani qursin. Agar shunaqa ijodkorlar bo'lgan bo'lsa, o'zimizga moslashtiradigan bo'lsa, chunki agar to'g'ridan to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsak, noto'g'ri chiqib qolishi mumkin, ma'noviy tarjima deyiladi. Demak, uni gapiga qaraganda, qaysi mashhur ijodkor shu kasalga duch kelishi mumkin? Birinchisi, agarda bundoqni ko'rmagan bo'lsa, uni uyidagi tarbiya va albatta uni dunyoqarashini agarda kengligi. Agar u juda ham tor bo'lsa, u bittagina kinoda chiqib mashhur bo'lgan bo'lsa, o'sha yerda o'zida u yo'qolib ketadi. Ya'ni ijodiy murdaga aylanib qolishi ham mumkin. Otabek, endi bir narsa ko'rib hozir. Hozir kitobni taqdimoti chiqish haqida gaplayapmiz. Xo'p, uni qayerlardan xarid qilish mumkin? Sotuv qanaqa bo'limlari bo'ladi? Bularni ham aytib qayerdan topadi? Birinchi prezentatsiya ona yurtim O'zbekistonda bo'ladi va xudo xolasa har bir viloyatda endi koronavirus pandemiyasi o'z qoidalarini agarda diktovat qilmasa albatta xudo xolasa va har ko'plab viloyatlarda ushbu prezentatsiyalarni va master-klasslarni o'tkazish niyatim bor. Keyin esa xudo xolasa Turkiyada, chunki tipografiyamiz o'sha yerda bor va albatta men istiqomat qilayotgan Amerika Qo'shma Shtatlarini bizi vatandoshlarimiz yashayotgan shtatlarida, Nyu-York, Filadelfiya, Kaliforniya, Florida, Tennessilarda va xudo xolisa Yevropani Buyuk Britaniya va Fransiya davlatlarida ham ushbu prezentatsiyani qilish niyatim. Yana bitta qiziq savol beraman. Narxi qancha bo'ladi? Bu esa davlat siri. Va mana shu taqdimotlar haqida gapirganingizda bir narsani iltimos qilmoqchi edim. Mana shu O'zbekistondagi bo'ladigan taqdimotingizga bizni ham taklif etsangiz borar edik. Jonimda o'tirasizlar, xudo xolasa. Albatta, va yana bir iltimosim bor. Amerika Qo'shma Shtatlarida iltimoslar ko'payib ketyapti. Ukamiz istiqomat qiladi hozir. O'qiydi va ana shu Kaliforniyadagi uchrashuvingizga u bajonidil borar edi. Xudo xolasa, Los-Anjeles shahrida, albatta Kaliforniyada ushbu prezentatsiyani qilish niyatimiz bor. Bizni eng asosiy prezentatsiya bizni milliy kutubxonamizda bo'ladi, Alisher Navoiy nomidagi kutubxonada bo'ladi. Juda zo'r joy tanlanibdi. Va xudo xolasa o'sha yerga albatta tashrif buyurasizlar degan umiddaman. Yaxshi, biz ijodiy jamoamizda boramiz kerak bo'lsa. Albatta. Biz ko'pchilikmiz. Bu ijodiy jamoa, buni oldin aytib o'tganimdek, mana oila a'zolarim. Tashakkur. Otabek, yana bir narsa, endi siz asosiy hozir yashash joyingiz hozir Amerika bo'lyapti deb. Amerikada ham mana shu o'zbek taomlarini sog'inasiz va ayniqsa o'sha Bahriddin Chustiyning taomlarini sog'ingan paytlaringiz bo'ladimi? Endi biz milliy taomlarni albatta sog'inaman, lekin sog'inishga deyarli sabab yo'q, chunki Nyu-Yorkning o'zida 50 ta o'zbek milliy taomlari bor. Pensilvaniyada 20 ta. Demak, bizning milliy taomlarimiz nihoyatda Amerika Qo'shma Shtatlarida, nafaqat Amerikada. Qancha davlatga borgan bo'lsam, shu faqat menimcha Ekvadorda faqat ko'rmadim o'zbek milliy taomlarini restoranni va ko'plab davlatlarda bor. Men hamisha aytaman, men Amerikada yashayotgan paytimda vatanimni sog'inaman. Lekin ovqatlardan deyarli sog'inmayman. Chunki konkurentsiya juda ham katta va restoranlar nihoyatda ko'p. Amerikaliklar, ya'ni shu xorijliklarni bizning milliy taomlarimizga u yerda kelish qanaqa va faqat o'zbeklar borib iste'mol qilsa? Endi 70% albatta o'zimiz vatandoshlar va SNG davlatlari, MDH davlatlarini, demak, fuqarolari amerikaliklarni ba'zi birlari yaxshi ko'radi. Endi yog'liq, og'irroq ovqat bo'lganligi uchun Amerikada bu narsaga har xil qarashlar bor. Otabek akani Otabek Mahkamovni o'zgartirgan holatlar qayerda bo'lgan? Umuman siz o'sha
ilk faoliyatingizni boshlagan paytdan beri hozir umuman feelingizda, shaxsiyatingizda o'zgarishlar bo'lganmi? O'zingizni tarbiyalaganmisiz? O'zimni har kuni tarbiyalayman. Chunki bu jarayon hech qachon men uchun to'xtamaydi. Shuning uchun ham har kuni qanaqadir yangilikni o'rganishga harakat qilaman va albatta kitob o'qishga harakat qilaman. Bu borada men eng yaxshi ko'rgan yozuvchim, amerikalik yozuvchi Ray Bradbury'ning yaxshi gap bo'lgan, jinoyat bu kitoblarni yondirib yuborish emas. Jinoyat bu kitoblarni o'qimaslik. Shuning uchun men har kuni o'zimni yaxshi tomonga kitoblar orqali va suhbatlashib yotgan odamlarim orqali o'zgartirishga va tarbiya qilishga harakat qilaman. Mutolaaga qancha vaqt ajratasiz bir kunda? Har xil. Bu masalan agar shanba ikkishanba bo'ladigan bo'lsa, 1 soat ham bo'lishi mumkin, 2 soat ham, ba'zida butun kun ham. Lekin bitta yomon odatim bor. Hozir ayniqsa oxirgi paytda bir vaqtning o'zida 2-3 ta kitobni o'qish. Bu yaxshi odat emas. Bitta kitob tugatib, keyin ikkinchisini o'qish kerak, lekin qiziqishim shunchalik ko'pki, 2-3 ta kitobni ham bir vaqtda o'qish mumkin. Buni men sizlarga agar yoshlarimiz ko'rayotgan bo'lsa, tavsiya qilmayman. Otabek, yana bir narsa, hozir tomoshab turgan yoshlarga, muxlislarimizga hayotini butkul o'zgartirmoqchi bo'lgan insonlarga qaysi kitoblarni o'qish tavsiya qilasiz? Bu murakkab savol nima uchun? Chunki odamlarni qiziqishiga qarab albatta, qiziqishiga qarab. Agarda bir universal bir maslahat yo'q, lekin deylik, psixologiyada juda ko'p gap bor, shuning uchun Dale Carnegie'ni. Demak, agarda kitoblarni o'qiydigan bo'lsak, demak, o'zimiz tushimiz, insonlar bilan bo'lgan muloqotimiz, ayniqsa insonlarni insonlar bilan gaplashayotgan paytimizda ularni ismlarini ishlatgan holda juda bir qiziqarli metod yozilgan. Demak, bu Dale Carnegie'ning kitoblari. Agarda deylik, o'sish bo'yicha, o'sha motivatsiya bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ayniqsa biznes bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, menga AQShning 45-chi prezidenti, kechirasiz, 44-chi prezidenti, 45-chi prezidenti Donald Trampni iskustva zaključati sdelki, ya'ni shartnomalar tuzish san'ati degan bir kitobi bor. O'sha kitob menga juda ham yoqdi. Demak, bu nafaqat avtobiografik, balki motivatsion kitob, bu menga juda ham yoqdi. Va uchinchisi, bu avtobiografik kitob bizni Toshkentda tug'ilgan 1901-yilda Rina Zelyone degan bir Sovet ittifoqida mashhur bir aktrisa bo'lgan, shu ayolning, demak, tarqalib ketgan varoqlar kitobini o'qishni juda ham tavsiya qilaman, chunki u kitobda Rina Zelyone qana qilib, demak, Maksim Gorkiy bilan qana qilib, demak, mashhur aktyor va aktrisalar bilan tanishganini, birgalikda ishlaganini, ijodkorlar bilan qanaqa qiziqarli suhbatlar bo'lganini o'sha kitob orqali bilishingiz mumkin. Tushunarli. Yaxshi, Otabek, bilasizmi, hozir siz bilan suhbatlashib, bir narsaga amin bo'ldimki, siz o'sha o'qiganlarni hayotida tatbiq qila olgan inson sifatida ko'z oldimda namoyon bo'ldingiz. Aynan efirgacha bo'lgan jarayonda ham bilasiz, teatr garderobdan boshlansa, televideniya grimxonadan boshlanadi va o'sha yerdagi hammaga ochiq ko'ngillik bilan chiroyli munosabat qilganingizni o'zida bir qandaydir hurmatim yanada oshdi sizga. Buning uchun rahmat deymiz va ibrat olsa arzigulik jihatlaringizda mutolaaning o'rni alohida ekanligini yana ham insonni quvontiradi. Va siz bilan mutolaa haqida, kitoblar haqida yana suhbatlar qurgimiz keladi. Hozir o'zi savollar juda ko'p, lekin vaqt qisqa. Dunyo ko'rgan inson bilan, ko'p o'qigan inson bilan suhbat doim zavqli bo'lgan, davomli bo'lgan, lekin vaqt mezoni degan narsa bor. Bizning efirimizga ajratilgan vaqt o'tman bo'lyapti. Aslini olganda suhbat qiziq bo'lyapti, lekin yakunlamasak. Bir savolni berib qo'yaman, hozir bering, tezroq. Balki vaqtimiz tig'izligidan ijtimoiy tarmoqlarda buni ochib berarsiz, balki siz mana shu bizning tariximizga oid yoki o'sha milliy asarlarimizdan yoki bo'lmasam o'sha bizning qadriyatlarimiz aks etgan qaysi asarlarni ko'p mutolaa qilgansiz va undan nimalarni olgansiz? Bu savolga hozir vaqtingiz bo'lsa javob bersangiz shart emas, buni ijtimoiy tarmoqlarda balki yozib qoldirasiz. Bu o'zi juda ham yaxshi savol va bunga men to'liq javob berish xohlayman, chunki bitta kitob bilan bu yerda ish bitmaydi. Men bu borada bir minimum tavsiyalaringizni aytsangiz. Tavsiya qilaman, ham video, ham post orqali. Rahmat sizga. Otabek, rahmat sizga. Salomat bo'ling. Bugungi kun uchun muxlislarga tilaklaringiz, marhamat. Albatta. Va endi haligi savolingiz bo'yicha ishim bo'lmasin, bitta kitob aytib ko'rsataman. Bu Abror Hidoyatov mening O'zbekiston tarixim kitobini men juda ham yaxshi ko'raman. O'sha kitobni o'qib, o'z vaqtida o'qishga men kirganman. Shu bo'lsa, o'shandan boshlab berish kerak. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Hurmatli teletomoshabinlarimiz, qadrli do'stlarimiz, sizlarga a'lo kayfiyat tilab qolaman. Hamisha sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Xudo xolasa yaxshi kunlarda ko'rish nasib etsin va sizlarni shunaqa bir zo'r kayfiyat hech qachon tark etmasinki, hamisha optimist bo'linglar. Eng yomon va eng og'ir vaziyatlarda ham albatta aynan yaxshi
yilini ko'rishga harakat qilinadi. Chunki Mark Twain aytganiga qaraganda, aynan optimistlar o'z vaqtida samolyotni ixtiro qilishgan, pessimistlar esa parashutni. Tashakkur. Otabeyga. Endi biz hali dastur avvalda aytib o'tdik, Alisher Navoiy hazratlari va Zahiriddin Muhammad Boburning qalablariga mansub g'azallar va ruboiylarni ijro etish borasida biz challenge e'lon qildik va biz sizni ham taklif etmoqchimiz. Hozirda o'zida. Hozir o'zida. Aha. Bobur Mirzodan. Aha. Yo qahru g'azab birla meni tufroq qil. Yo qahru inoyatingda mustag'roq qil. Yo Rab sengadir oq qil har navi erim seni andoq qil. Hayır. Mana. Ajoyib. Tashakkur. Otabek aka, rahmat. Challenge'da iştirak ettiğiniz ve ijtimoiy tarmoqqa ham joylaysiz. Qolganlarni ham shunga targ'ib etasiz. Oydin hayot TV Telegram kanaliga yuborsa, ularni ham biz teleekran orqali namoyish etamiz. Kelishdik. Salomat bo'ling. Sizga uchun rahmat.